Assalomu alaykum, hurmatli YouTube doktor Ishonov kanalimiz tinglovchilari, obunachilari. Bugungi murojaatimda men hech qaysi bir taniqli shaxsga yoki san'atkor, aktyor, qo'shiqchi, mashhurlarga nisbatan hech qanday adovatim, shaxsiy g'uzumatim yo'q, ammo ularga shu usulda ham xalqqa murojaat, ham mashhurlarga, ham ogohlikka chorlovchi mavzu bo'ladi. Xabaringiz bor, mashhurlar taniqlilar oldiga xalq orasida ibratli videolar oladi. Ular turli ibratli serial, kinolarda ishtirok etadi. Yaxshi-yaxshi qo'shiqlar aytadi, ko'rsatuvlarda qatnashadi. Keyin ularga xalqni biroz mehri uyg'onadi. Ya'ni ozgina bo'lsa ham ishonch hosil bo'ladi-da. Shunday umid beruvchi, как бы taniqli ishlardan o'rnak olamiz deganday yoshlar ularga ko'ngil bog'lashi mumkin. Xullas, gap nimadaligini menimcha tushunib turibsiz. Ularga ishonchni bergandan keyin ular o'zlarini mashhurligini nomidan turli tuman mahsulotlarni reklama qilishni boshlaydi. Ya'ni xuddi garantiya bergan kabi kafolatliman deb turli tuman mahsulotlarni reklama qiladi. Misol uchun bir necha yillardan beri turli xil saytlarda, ijtimoiy tarmoqlarda va o'zlarini tarmoqlarida xonandalar, aktyor, aktrisalar ozdiradigan, figurani chiroyli qiladigan, xullas unaqa bunaqa deb turli tuman preparatlarni maqtab keldi. Va ular 100% naturalni, tabiiy deb maqtab ham kelganlari bor. Ayni mana shu millionlab odamlarga tanish bo'lgan Fatsar preparati haqida og'zini to'ldirib reklama qilgan taniqlilar bor. Ya'ni polnosti tabiiy ishonavering unaqa bunaqa deb. Lekin Fatsar preparati O'zbekistonga noqonuniy olib kirganligi bois, uni tarkibida zaharli kuchli ta'sir qiluvchi, inson uchun o'ta xavfli bo'lgan sibutramin moddasi topilganligi uchun va bu dorini qabul qilganlar orasida insult, infarkt kasalliklari oshib ketib, to'satdan o'limlar yuz berganligi uchun farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi tomonidan bu mahsulotni sotuvi, realizatsiyasi, maqtashi, qabul qilishi O'zbekistonda faoliyati to'xtatilgan. Umuman aslida faoliyati noqonuniy ham bo'lganda, ya'ni ulari hech qanday registratsiyadan o'tganligi yoki sertifikat litsenziya olganligi davlat registrlarida yo'qdi. Bular faqat mana shu taniqlilar reklamasi bilan va odamlari orasida kirdikor usullar bilan sotilgan. Lekin juda ham ko'p sotilgan, juda ham ko'p odamlar aziyat chekkan. Kommentariyalarni o'qib ko'rsangiz ham bo'ladi. Juda sanoqsiz odamlar aziyat chekkan, nobud bo'lgan, nogiron bo'lib qolgan, oshqozon ichak kasalliklari, xususan saraton kasalliklariga, yuragi to'xtab qolgan, insult bergan vaziyatlarga uchragan, haligacha xuddi nogironday invalidlik bo'lib qolganlar bor bu preparatni qabul qilganligi uchun. Taniqlilar, hozirda sizlari shu mahsulotni, qalbaki mahsulotni, umuman bu O'zbekistonda hech qanday ro'yxatda ham yo'q, hech qanday naturalni bo'lmagan, tarkibi liqqa ximikatga to'la bo'lgan mahsulotni siz maqtab, kafolatlab, pul evaziga reklama qilib bergansiz va bu reklama roliklaringiz hali ham ijtimoiy tarmoqlarda aylanib yuribdi, saytlaringizda bor. Sizlarga ishonib, hali hanuz bu mahsulotlarni o'g'rincha usullar bilan sotilayotganlarini bilmasdan qabul qilib zararlanib turgan insonlar oramizda juda ham ko'p. Ana shu maqsadda men sizlarga bunday reklamalarda qatnashmasligingizni so'rayman. Mana ko'rdingiz, nima bo'ldingiz? Bu reklama qilganingiz ham xuddi guvanjoday bo'ldingiz. Shuncha yillik to'plagan qoshiqlab to'plagan obro'yingizni bittada sochib yubordingiz. Mana o'zingiz ko'rmagansiz, o'zingiz ichmagansiz, yaqinlaringizga tavsiya qilmaganingizni nima uchun pul evaziga xalqqa taklif qilib turibsiz? Axir O'zbekistonda, nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda ozdiruvchi bezarar hech qanday preparat tibbiyotda isbotdan o'tib kitobga kiritilmagan. Buni o'zingiz yaxshi bilasiz. Sizlar yaxshi-yaxshi ovqatlarni yeb ichib, yaxshi-yaxshi joylarda aylanib kelib, sanatoriya, yaxshi-yaxshi putishiyalarga, sayohatlarga borib, o'zlaringizni chiroyli hayotingizni go'yoki mana shunday dorilar evaziga deb odamlarni vahatron qilib aldashni to'xtating endi. Bu narsa ikkinchidan qonuniy taqiqlanadi. Muhtaram Shavkat Miromonovichni 2022 yilda sentyabr 9 sanasida chiqqan, uje ana shu sanadan ishlashni boshlagan qonuniga binoan umuman reklama to'g'risidagi qonunda keltirilgan bandlari asosiy 34 moddasida aytilgan taniqli shaxslar, har qanday taniqli shaxslar, mashhurlar umuman dori-darmon, biologik faol qo'shimcha malham bo'ladimi? Umuman
organizmga ta'sir qiladigan har qanday mahsulotni reklama qilishingiz qonunan mumkin emas, taqiqlangan. Bu ikkinchidan, uchinchidan, sizlar reklama qilib turgan mahsulotlarga xalq ishonib qabul qilganidan keyin ular zaharlanib turibdi. Talab qilaman, uyalinglar, qo'yinglar bu usuldagi 100 dollar, 200 dollar evaziga qandaydir preparatni organizmga zo'r ta'sir qiladi deb reklama qilishni bas qilinglar. Axir sizlarga xalq ishonch berganligi natijasida sizlar mo'may daromad ilinjida o'zingizda sinab ko'rmagan, o'zingizga ravo ko'rmaydigan qandaydir preparatni maqtab chiqib turibsiz. Buni oqibatida odamlar zararlanib turibdi. O'limlar yuzaga kelmoqda. Mana nechta nechta bolalarimiz o'lib ketdi dorilardan, siroplardan zaharlanib. Hali odamlar, katta odamlar orasida sizlari bunaqa ozdiradi, unaqa bunaqa qiladi degan figuralaringiz bilan ko'rsatgan lavhalarga ishonib qabul qilib, sodda dil odamlari ichidagi zaharlanib turgan, vafot etib turgan bemorlar juda ham ko'payib ketdi. To'xtatinglar bu ishni. Bu qing'ir ishingizni oxiri yomonlik bilan tugaydi. Yaratgandan ham, qonun tomonidan ham jazosi bor bo'lib turibdi bu narsani. To'xtatinglar, qo'yinglar, kechinglar bu pullardan. Bu reklama pul bersa hamma narsani reklama qiladiganingizni xalq ham bilib qolgan. Xalq oldida obro'yingiz bir tiyin bo'ladi. Yig'ishtirib oling o'zlaringizni bunaqa reklama videolaringizni o'chirtirib tashlang. Bundan tashqari tibbiyotga aloqador hech qanday preparatlarga, hech qanday malham yoki bad biologik qo'shimchalarga aralashib reklama qilib yurmang. Hozirda bu tizim mutlaqo nazorati qaytadan taftish qilinmoqda. Shuncha yildan ichida rasvo qilib chiritib tashladingizlar bu reklamalar bilan odamlarni zaharlab tashladingizlar. Sizlarga men tavsiya qilmoqchiman, zo'riqqan kapsulalarni bu Fransiyadan keltirib. Mana yana bitta mashhur yolg'onda ham lahatron qilib, onajonim unaqa bunaqa deb o'zini paka figurasidan foydalanib, onasidan foydalanib, farzorib reklama qilgan, naturalni, tabiiy degan, lekin aslida o'sha narsa umuman zaharli va tibbiyotda yo'q bo'lganligini o'zlari ham bilgan. Uyalmaysizlarmi bu? Mana keyingi reklamani ko'ring. Shuni sababchilariga aylangan dori, bu tabiiy mahsulot, endi dori deb nima deydi, hamma bitta gap bilan kelgan dori, lekin bu tabiiy produkt o'zi aslida umuman inson salomatligiga, organizmga ta'siri yo'q. Bemalol ko'rdingizmi? Mashhurligidan foydalanib bemalol tabiiy mahsulot unaqa bunaqa deb aytgansiz, lekin tarkibi 100% tabiiy giyohlardan tayyorlangan. Organizmga hech qanday zarari yo'q. Mahsulotligi aytilib sotilayotgan ushbu mahsulot tarkibida kuchli ta'sir qiluvchi sibutramin moddasi borligini bilasizmi? Huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirlarda O'zbekiston Respublikasi hududiga noqonuniy yo'llar bilan kirib kelgan va ashyoviy dalil sifatida olingan Fazor Plus Natural Fat and Carbabinder mahsulot tarkibida Adliya vazirligi huzuridagi Hadicha Sulaymonova nomidagi Respublika sud ko'rdingizmi? Mashhurlar uyalmaysizmi? Siz nechta odamlarni zaharladingiz? Nechta odamlar sizlarga ishonib, naturalni, tabiiy tarkibi 100% degan preparatlaringizni olib nogiron bo'lib qoldi, zaharlandi, olamdan o'tdi. Uyatku, vijdoningiz qiynalmayaptimi? Nima bo'ldi? Oqibatda mana O'zbekistonda taqiqlanib ham, umuman natural emasligi ham isbotlanib, tarkibida o'ta kuchli ta'sir qiladigan, dunyo zaharli deb tan olgan sibutramin degan zaharli, o'ta xavfli, organizmda insult, infarkt, yurak qon tomir kasalliklarini olib keladigan sibutramin degan preparat ximikatlarga to'la ekan ichi. Ay mashhurlar qo'ying endi reklamalari, qo'ying endi. Hali ham chiqib yotibsiz. Ustoz san'atkorlar ham yoki taniqli ko'rsatib turgan mana shu bu taniqlilar hammasi O'zbekistonda butun tibbiyotda kitobga kiritilmagan, isbotlanmagan, dalillari yo'q bo'lgan preparatlari maqtagan va reklamani to'xtating. Sizlari bunaqa figurni bo'lib yurishlaringizni negizida nima yotganligi, qanday yaxshi hayot yotganligini biz yaxshi bilamiz. Xalqimiz faqat sizlarga bergan ishonchidan kelib chiqib, suiiste'mol qilib, o'zimizni, farzandlarimizni, o'zimizni oddiy bir soddadil xalqimizni aldab turibsiz. Buni natijasida qurbonliklar bo'lib turibdi, zaharlanish, nogironliklar bo'lib turibdi. To'xtatinglar endi, uyalmaysizmi endi? Bu mashhurligingizni ham xalq bersa sizlarga, ham xalqqa e'tiboridan kelib chiqib, ham xalqni zararlasangiz, ham ularni pulini olsangiz, ham salomatligiga putur yetkazsangiz. Qanaqa odamsizlar o'zi sizlar? Uyalmaysizmi o'zi? Mo'may daromad evaziga. Ay bir qanday sizlar vijdoningiz chidab turibdi bunday reklamalarga? Shu o'rinda men xalqimdan, odamlardan birgalikda kurashishimizga chorlab qolardim. Har qanday preparatlar
zaharli moddaga tarkibga ega bo'lishi mumkinligini bilib oldingiz. Birga kurashaylik. Doktor Ischanovni bitta o'zi bular bilan kurashishga ojizlik qiladi. Shuning uchun hamma mana shunday unaqa bunaqa degan taniqlilarni kommentariyasiga yozing. O'zbekistonda taniqlilar dori, malham yoki qandaydir shunday organizmga aloqasi bor bo'lgan vositalari reklamasi taqiqlanadi. 34-moddalarda ko'rsatilgan. Shularni eslatib yuboring. Taqiqlangan, sizlar reklama qilishingiz mumkin emas deb yozib o'tib ketding. Savob yo'lida, birgalikda mana shu yaxshilik yo'lida, hamjihatlikda kurashishimizga sizlar ham bir hissa qo'shinglar. Ushbu lavhaga ham, mana hozir mening murojaatimning videosiga ham birgalikda kurashamiz, mahsulotlari reklamasiga yo'l qo'ymaymiz deb izohlarda o'zingizning fikringizni yozib qoldiring. Biz qancha ekanligimizni bular bilsin, ko'rsin. Bular sog'liq yo'lida, bolalarimizning sog'lig'i yo'lida, oddiy odamlar sog'liq yo'lida biz birlashishimiz kerak. Biz bunday biznes reklama, lahatron, aldovchi mahsulotlarni qabul qilish oqibatida insonlarni qurbonligiga, o'limiga olib kelib turgan vaziyatlar bilan bir yoqadan bosh chiqarib kurashishimiz kerak. Daypiyat всем удачи, hammaga omad. Mashhurlar reklama qilishi, dori mahsulot yoki bad qandaydir naturalni vitamin unaqa bunaqa organizmga ta'sir qiladigan reklamaga sizga haqqingiz yo'q qonuni. Bas qiling, to'xtating, xudodan qo'rqing. Qonundan ham qo'rqing va qonunni ijrosini ta'minlovchi organlar ham bunday huquqbuzarliklarni tegishli joylar nazoratiga olishini qat'iy talab qilib qolaman. Hammaga salomatlik tilayman. Xayr. Eshitganmisiz? Agitatsiya propaganda so'zini aytasiz. Siz tuman deputatisiz. Siz obil. Sizlar nima ish qilyapsizlar? Bormang deyman. Doktor Ischanov taniymiz, to'g'rimi? Hamma taniydi. Mashhur. Bemorlarga, yotgan bemorlarga xalaqit berdi. Mana siz bosh hamshira. Shu narsa to'g'rimi, nima deb o'ylaysiz? Sizning kunduzgi stajlaringiz yo'qmi? Telegramda qidiruv joyiga Ischanov deb so'z yozsangiz, mana rasmiy kanalimni chiqarib beradi. Ya'ni doktor Ischanovni. Doktor Ischanovni Telegramdagi rasmiy kanalining belgisi mana 8 qirrali moviy yulduzchasi bor mana. Ko'rdingizmi? Mana shu bizning kanal. Telegramdagi kanalimizga obuna bo'lib qo'ying deganimiz sababi YouTubega chiqarilmaydigan dolzarb yangiliklar, muammolar, masala, tavsiyalar, qisqa-qisqa lavhalar tez-tez chiqarilib turadi. Ko'rib borasiz.